Assalomu alaykum. Men hozir Springfield Missouri'dan chetroqdaman. Mana shu CDL katta mashinaga haydash bo'yicha o'rgatish maktabi bor, shu to'g'risida ozgina videolavha tayyorlaymiz. Here Mr. J is the certified instructor and the leading trainee. He will talk about that CDL school. So we're a 3 to 4 week program, depending on what program you're coming under. But we basically go from zero to CDL. So we take people who've never driven a truck or operated heavy equipment. We teach them how to drive either automatics or manuals. So we teach double clutch, chain backing, road, pre-trip inspection. So start to finish. You come here with nothing, you leave here with the CDL and a good paying job. So we're also third-party state examiners, so we do the testing right here at the same place you practice. You get the test at. You don't have to go to the state facility. So it's just all-inclusive. Come here 3-4 weeks later, you're ready to go to finish your program with the carrier. Uh-huh. That's what we do. These are the equipment we use. 2020 T680 KW. It's that one's an automatic 10 speed with the Cummins, and we use pretty late model equipment. These trucks over here are 10 speed manuals, so we teach that as well. And then we have a doubles course, so those are our doubles over there with that gold tractor. It's a Freightliner automatic, the Detroit. So we have a little bit of everything. That's pretty much it in a nutshell. If you come here with, you know, with the and are willing to learn and put some effort forward, then we got about a 95% pass rate. So just come here with a good attitude and willing to learn, and we'll try and make it as easy as possible to get you into the trucking industry. So that's what we're about. Thank you, Mr. J. No problem. Mana alka bo'yicha o'rganish. 45 degree alley dock, and just getting a little better at it, and ready to go out with a finisher. Mana these are going to be graduates on Friday. Juma kuni mana bitirishadi. O'sha katta o'sha yo'lga tushishadi, xudo xolasa. Hey, this school easy. Mr. Montana, aytdilar anaqa. Eng zo'r instruktorlar bo'ldi. Juda ham yaxshi o'rgatishadi. O'shanga juda ham oson o'rganish bo'ldi. I'm translating. Bo'tda endi har qanaqa yo'nalish bo'yicha trenirovka qildirishadi. Misol uchun o'sha ruchnoy переключаться qiladigan trenirovka, keyin avtomat korobkaga ham o'rgatishadi. Ну так, bundoq gaplashsam tajribali haydovchilar instruktorlarga o'rgatadigan. Keyin DOT xodimlar kelib, mashinani o'zi 3-chi tomondan o'sha mashinani testdan o'tkazib beradi ularni. Mana hozir ko'chadan test qilib kelishdi. 3-4 haftada tayyor bo'ladi-da, alka haydovchilar. Ey, anaqa. 95% o'tib ketish darajasi. Mana schoolga ham kirib chiqdik. Endi alka haydashdi. Har qanaqa, ko'plab bir xillar birinchi haftaning o'zida bundoq sinab ko'radi-da. Onasini yemsin buni hayotda deb shatni tashlab chiqib ketadi. Bir xillarga yoqadi, masalan ishbozligi haydaydi. Har qanaqa joylarni ko'rishadi, manzaralarni. Keyin anaqa aytgan bitta birodarimiz team driving bo'yicha ozgina informatsiya video tayyorlayin dedilar. Men mana shu to'g'risida fikr bildirmoqchiman. O'zim team driver, masalan boshida chiqqanimda mani trenerim o'sha nemis odam bo'lgan, ularga anaqa US Express kompaniyasida trenirovka qotganimda haqiqatda
Bechara u nemis haydovchi endi men haydashimni ko'ribchi. Bir kunda bir pochka sigaret chekayotgan odam 2 pochka sigaret chekardi-da. Mana shunaqa holat kelib qolgan depressiyaga. Xo'sh, yana ikkinchi narsaga e'tibor qaratmoqchiman. Masalan, team driverda boshda to'g'ri biz xohlasak, xohlamasak o'sha ikkita odam haydashuvchi kerak. Obязательно o'shanda shunaqa odam tanlangki, haydovchi juda katta tajribasi bo'lsin-da. Masalan, bir xil trenerman o'rgatishadi, lekin unaqa yetarli tajribasi yo'q-da. O'sha iloj bo'lsa, ani 10 yildan oshuv tajribali haydovchiga bo'lsa, uni maslahatlarini olib, iloj bo'lsa o'sha bilmasa hamchi audioga yozib olib, o'ziga saqlab qo'yish kerak-da. Kimdo anaqa xotirani refresh qiladi, shunaqa qilib eslab, mana bitta mana bunaqa keyin videoga ham ovozi bo'ladi, qanaqa o'sha triklarni qilishi, har qanaqa vaziyatlarda juda zo'r anaqa tajriba o'rgatishadi-da ular. O'sha 10 yildan oshuv haydovchilar. Endi anaqa masalan ularni anaqasini ham qarash kerak, reytingi zo'rlari bor. O'sha qiyotgan odatiy andazasiga qarab ham o'sha qanaqa avariy kam qilishi, mashina ham katta rol o'ynaydi. Chunki bir xil katta vaziyatlar bor. Tajribali. Masalan, 63 miles soatiga haydaydi, pastroq tezlikda 10 qo'lda ketadi. Liniyani kam almashtiradi. O'sha liniyani ko'p almashtirsa ham avariya qilish darajasi bor-da. O'shanga ular anaqa. O'shanda masalan 30 yildan beri pashti avariya qilmasdan haydaydi-da. Mana mana shunaqa ishlar yana hozir. Xo'sh, uchinchidan team driverni mundoro taraflari haydovchi uchun misol uchun haydovchilarchi na haydov ketayotgandachi kerakligicha anaqa to'yib uxlamaydi-da, qotib mundoq bemalol. Masalan to'g'risi mana kunduzi kundalik paytda haydaydigan odam haydaydi-da, yonidagi yaxshi uyqusi kelmasa ham keyin kechasi bilan haydash kerak-da. Uyqusirasa ham o'sha o'zini xizmat burchini ado etish kerak-da kompaniyani oldi o'sha vaqtida yetkazib olish uchun. O'shanda qovun tushirib qo'yish darajasi katta bo'ladi. O'shanga men maslahat bermayman team driving bo'lib ishlashga. Bu yerda anaqa juda ham asabga umuman sog'liqqa zarari ko'p. To'g'ri bu kompaniya mana shu yukni aniq eltib beradigan korxonalar uchun vigidni bo'lishi mumkin, lekin biz uchun unchalik emas. Xo'sh, to'rtinchidan team driver masalan kimdir aytishi mumkin, men yaqin tanishim bilan haydayman. Misol uchun to'g'risi mana mashinaga ko'p mashinaga holatlarni uchrataman. Aytaylik mana girlfriend, boyfriend bo'lib yurgan ikkita odamda 7 yildan beri. Ular misol uchun bu bo'lgan voqea kelishdi o'sha haydovchi team truck driver bo'lishga. Просто bu 24 soat birga yashash bilan ondi-sondi anaqa bunday yasanib tusanib, bir-biriga tayyorlanib, bu tanho joyida ag'anab tushishdan tashqari bu butunlay boshqacha vaziyatda 24 soat yashash. O'sha girlfriend, boyfriendlar bir haftaga qolmasdan bir-birini yuz ko'rmas bo'lib ketishganda, bir haftani o'zida o'shanga bu anaqa birga ishlash xarakteri to'g'ri kelishligi, kimdir chakadi, kimdir chakmaydi, har qanaqa anaqalari bor-da bu yerda nyuanslari. O'shanga bu tomondan ham juda nozik narsa. Aytgandek, yana bitta narsa, mana shu team driverda o'sha endi noiloj charchagan holatda haydaydi-yu, masalan nimadir ishga qilib qo'ysa, hayotda bunaqa misollar ancha, masalan anaqa nimagadir urib yuboradi, yo'q, kichkina mashinalarni urib yuboradi, odamlar o'ladi, orasida o'sha 10 yil, 15 yil qamoq jazosi kechgan oladi-da ular. Просто o'shanga men maslahatim umuman team driverlikni anaqa endi bu bir xil mazza qiladi team driverda. Endi team driverni juda nozik tomonlari ko'p. Xo'sh, team driveri endi yaxshi tomonlarini ham fikr bildirib qo'yay. Xo'sh, aytaylik mana er-xotinlar, men
hayotni ko'p ko'rganman. Misol uchun birga yurishadi. Уже бір-бірін яхшы білшеді, уже тәжібеден өткен, 24 саат, уже еллі бірге жешкен. Зор, дей, мәселен, мұнда ері қайдап кетеді, е, қотын, давай, бітті чоғаны пәлі дамлы бар, бір мәзақ үлілі көңгіл үшін. Мәші дәке зор, дей, бір томанда. Яхшы томанлар ең бар енді. Ну, мәші дәке. Енді, шу білен, бұ видеоны ем секен якүлеймен, сауқ-саламат болейлі. Yaş kefet yürüyle. Hava deyin gel, şamal deyin çakon buluyle. Bu zilani iftat kılıyla. Yenge videolada haberler çıkınca. Salamın buluyla. Bu da halısı. Yenge videolada haberler çıkınca.